Aka. Ukam bo'lasan. Ukam bo'lasiz. Tillalarga alishmayman. Sen nechi pul beradi? Ayting. Ikkidan so'raman. Siz so'rang. 36 dan. 37 dan bo'lsa sota olasizmi? Battar bo'linglar. Demoqchi edim ukamsini. Yo'q, siz ham buni mana bunaqadan beraman. Faqat 37 dan bo'ldi. Tanlab olaman. 40 dan bo'lsa. Aka, to'g'ri kelmasa kundalang keladi. Kamini Alloh to'ldirsin. To'rtdan bersin. Boborak. Ha, so'zini yerda qoldirmadim. Ukam bo'ladi. Aka. 37 dan bo'ldi. 37 dan bo'ldi. Boborak. Men uzilib ketmam, sinib ketarkan, qarshi kelish kerak. Расход. Demak, aka, Boborak beraylik. Yetti aka. Bering, Voy, barakasini. dehqon aka. Dehqonmiz endi. Bering. Bering. Bunga kelmaydi aka. Xursandmisiz bersalar? Ha, bersalar, Bering ham siz ham bersalar. aka Bobo. Voy. Ikkitasi. Janjal bo'lib, keyin haydab yuboradilar uydan. Bekorga Mana shundoq. o'g'limni ham qo'shib chiqarib, Aka, mana buni ham. shundoq yigit ko'chada qolib ketadi, Mana uvoliga qo'shib chiqarib qo'ygan, mana. Aka, uvoliga qolib ketasiz bolani. Bobor aka deymiz. Voy. Yo'q, kelmaydi unga. Bitta gap aytaman. Aka, o'g'limni tanlamayapman, ikkitadan. Bitta gap aytaman. Qochib kelay. Sen ham o'zing ham shuni ichib yuribsan-ku. Bitta gap aytaman, yeringga chaqilib ketmasin, bu yoqqa cho'lik. Bu yoshga ham bopadan bo'ldi, Bobor aka onasini ikkita tanlab oladi. Siz so'zimga kiring, siz men to'layman aka, Bobor aka onasini emsin. Olmagan ham, sotmagan ham o'sha. 48, 38 dan bo'ldi, Bobor. Xursandmisiz? Battar bo'linglar bo'ldi. Voy, aylanib ketdi mana. Tanlang aka. Chiqar ikkitasini o'zi.